Katılımcılara barchaga xayirli kech. Sizler bilen yana efir ortada uchrashtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugünkü mavzumuz ko'pchilik tadbirkorlikda ve bugün kunda ko'p quloqimizga chalinayotgan muammo desak bo'ladi. Qaysi tur ma'noda tadbirkorlarni qiynayotgan bo'limlardan biri aynan sotuv bo'limi ve sotuv haqida batafsil gaplashishga harakat qilamiz. İmkon qadar eng yaxshi instrumentlar, tajribaga asoslangan bilimlarni berishga harakat qilamiz va har doimgidek bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni shu sohada uzoq yillik tajribaga ega, nafaqat sotuv balki marketing, reklama sohasida ham uzoq yillik tajribaga, nafaqat O'zbekistonda balki chet el davlatlarida ham tajriba orttirgan mutaxassis va bir qatorda M-Factor biznes maktabi sotuv menejeri kursining bugün gündeki birinci mentorlardan biri Ravshan aka Isroilov. Ravshan aka bugün günde nafaqat bu loyihalar belki Luqma-i Halol ve Wholesale Distribution loyihalarının ta'sischisi hisoblanadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ravshan aka hoş geldiniz. Hoş gördük. Ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'zi bu ko'rsatuvimiz oldinroq bo'lishi kerak edi, lekin vaqtdan, imkoniyatdan kelib chiqib bugunga mana nasib qilgan ekan. Ben şu narsani yana aytib o'tib ketmoqchiman. Nafaqat bu loyihalar, balki Ravshan akamni ko'pchilik Zakovat intellektual o'yinining faxriy a'zosi sifatida ham tanishadi. Chunki bu loyihada ham o'zgarcha juda ko'p mehnat qilganlar, ko'p o'yinlarda ishtirok etganlar, o'zlarini jamoalar bilan ham ishtirok etishgan. Shu haqida bugun batafsilroq endi suhbat qilamiz Ravshan aka. Bugun auditoriyaga sizni ko'proq ham faoliyatingiz, ham o'zingizning shaxsiyatingiz tomonlama bir tanishishga harakat qilamiz. Keling, undan avval bir o'zingiz haqingizda to'liqroq bir ma'lumotga ega bo'lsak, marhamat. Xo'p, endi o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, shu Toshkent shahrida tug'ilganman. O'rta maktabni 254-chi maktabni bitirib, keyin Islom universitetiga o'qishga kirib, u yerni bitirgandan keyin o'zimizni ofis marketga ishga kirganman. O'sha ustoz Hasan akani qo'llariga borib, ulardan shu aynan sotuvchilikni yo'nalishini Hasan akadan olganman. Ustozga ming rahmat. Hozirgi hayot yo'nalishimni tanlab berishda bevosita ishtirok etgan ustozlarimdan hisoblanadi. Hozir mana taqdir taqozosi bilan yana shu savdo sohasida biznes maktabida o'qituvchilik qilishni boshladik, Allohga yoqsin. Xo'p, ular orasida Zakovatda chiqdik. 20 yildan beri hali ham Zakovatda faxriy a'zosi hisoblanaman. O'zimni bizneslarim keladigan bo'lsak, o'sha o'zimiz tasdiqlagan o'sha Luqma-i Halol Group yo bo'lmasam Wholesale Distribution'a ta'sischi bo'lsam, yana bu yerda Gozo korxonasida tijoriy direktor sifatida faoliyat olib boryapmiz. Menga boshda qiziq bo'ldi, mana siz sotuv sohasidan yoki именно biznes sohasidan Zakovatga qanaqa borib qolgansiz? O'tda qanday birinchi yo u boshlanib, keyin biznesga kirganmisiz? Shu sohasidan bir gapirsak, gaplashsak. Endi aslida Zakovat vohliroq boshlangan. Zakovat bu talabalik paytlarimizda, o'sha Islom universitetida o'qib yurgan paytlarimizda ustozimiz Islom universitetining o'sha paytda dekani Ravshan aka Abdullayev keyinchalik rektor ham bo'ldilar. Shu ustozni yo'nalishlari bilan Zakovatga bordik. Zakovatga borganda ustozimiz Abdurasul aka Abdullayev kutib oldilar. Bu ustozimizdan ham juda ham ko'p narsa o'rganganmiz. Ustozimiz bilan ham haligacha u bu masalalarda maslahatlashib turamiz. Ko'p narsaga baribir yo'l-yo'riq ko'rsatadilar. Ustoz juda ham ko'p tajriba egasi. Ko'p insonlarga ustoz hisoblanadilar. Shundan juda ham xursandman. Dunyo qarashingizga, shaxsiyatingizga bu o'yinni, ya'ni bu jamoani, bu atmosferani ta'sir qanchalik bo'lgan shu haqida? Endi Zakovat o'zi hamma bu klubdan, bu intellektual o'yindan xabari bor odamlar bilishadiki, bu intellektual salohiyatni yig'gan klub hisoblanadi. Biz endi eng boshida Zakovatga shu intellektual salohiyati bor bola sifatida kelib, shu ilmga qiziqqan bo'lsak, keyinchalik shu nima desa bo'ladi, biznesga qiziqqanimizdan keyin shu intellektual qiziqqanimiz ham o'z tomonidan yordamini berdi. Chunki biznes ham o'ziga yarasha bir yo'nalish, bir fan. Zakovat bo'lsa aynan shu fanlarga intiluvchi yoshlarni to'playdigan bitta klub bo'lgan. Ya'ni endi bu yo tirikchilik taqozosi bo'lgandan keyin o'sha biznesga kirib, eng boshida oddiy sotuvchi bo'lib, keyin sotuv bo'limi boshlig'i, keyin tijoriy direktor, bu ko'tarilishimizga ham aynan shu tijoriy bilimlarimizga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Bu tijoriy bilimlarni olish bo'lsa, eng avval shu Zakovat intellektual o'yinda ilmga bo'lgan talabdan boshlangan deb o'ylayman. Zo'r. Mana oldin boshda aytdingiz, ustoz, ya'ni Hasan aka, Husan aka va Masaidov ustozlarimizni o'sha ofis market loyihasida birinchi sotuvchi bo'lib ishlaganman dedingiz. O'sha paytlarni bir eski olsak, siz o'zi nima sohada ketmoqchi edingiz? Mana ustozning tavsiyalari bilan buni
o'zgartirganmandingiz va u paytdagi faoliyatingiz, siz asosiy vazifalaringiz nimadan iborat bo'lgan? U paytda talaba bo'lganman. Talaba bo'lganda endi qanaqa tajriba, hech qanaqa tajribamiz ham bo'lmagan. Ofis marketing kelganimizda bir qancha yo'nalishlar bo'lgan. Hasan akamning qo'llariga, Hasan akamning jamoalariga kelganimizda Hasan akam o'zi ko'proq marketing bilan, savdo-sotuv bilan qiziqardilar. Balki menda ham o'sha kelganimda shu yo'nalishga salohiyatimni ko'rgan bo'lsalar, balki ozgina qiziqishimdan xabardor bo'lgan bo'lsalar, meni shu sotuvchilikda muvaffaqiyatli bo'ladi deb o'ylagan bo'lishlari mumkin. Va sotuvchilikka tavsiya qilganlar o'zlari bevosita shu yo'nalishda yo'l-yo'roq ko'rsatib, har doim qo'llab-quvvatlab turganlar. Ya'ni har kunga bir bo'ladigan holatlardan xulosa chiqarish uchun ustoz oldilar kelardi. Ya'ni ustoz bugun mana shunday holat bo'ldi. Mana bitta sotuv jarayonida bitta xaridor keldi-da, menga shunaqa gaplarni gapirdi, men shu odamga sota olmadim. Nimagadir shu odam bilan muomala qila olmadim desam, qatta xato qildingiz. Masalan, bir ushan tahlil qilib ko'ramiz. Qani nima bo'ldi? Keldi, nima dedi? Keyin siz nima dedingiz? Ha, demak, mana mana bu joyda ozgina xato bo'lgan. Shu joyi agar boshqatdan to'g'rilasangiz, boshqa anaqada xaridorda xudo xolisa yaxshi natijaga erishasiz deb yo'l-yo'roq har doim ko'rsatadilar. Endi u paytda kitob o'qirdik biz. Oddiy u paytda audio kitoblar yo'q, yo bo'lmasam har xil mentorlarni treninglari yoki shunga o'xshagan imkoniyatlar yo'q. Biz shu oddiy eskichasiga kitob olardik, kitob o'qirdik. Kitoblar ham yo'q ruscha, yo'q inglizcha, o'zbekcha umuman adabiyotlar yo'q. Hozir mana xudoga shukr ancha o'zbek adabiyotlari ham shu yo'nalishda ko'payib qoldi. Hozirgi yoshlarga to'g'risini aytsam, xavosim keladi, imkoniyatlar ko'p. Bizani paytimizda ruscha o'qishga majbur bo'lardik, chunki o'zbekcha adabiyotlar bo'lmasdi. Bizani paytda shunaqa bo'lgan. Zo'r. Endi mana to'g'ridan-to'g'ri mana sotuv sohasiga o'tamiz. Bugungi kunda mana Infactor loyihasida ko'p tadbirkorlar bilan gaplashsak, suhbat qilganimizda asosiy muammo baribir kelib shu sotuvga kelib taqaladi. Sotuv bu biznesni aytaylik, qoni, eng bir yuragi desak ham bo'ladi. Lekin qattadir shu именно shu soha mutaxassislarida qanaqadir bo'shliq bor, ya'ni kadr sifatida. O'zi boshqa sohalarda ham kadr yetishmovchiligi bor, ayniqsa biznesda, sotuv sohasida bugun juda ko'p uchrab qoldi. Kimdan so'rasiz? Sotuvchi kerak, sotuvchi kerak deydi. Lekin nima deb o'ylaysiz? Bugungi kunda yoshlarda sohani endi qaysi sohani tanlasam kerak deyotganlarda qanaqa ikkilanishlar bor? O'z jamiyatda sotuvchi deganda nima ko'z oldiga keladi va bunga nima sabab bo'lib qolgan? Shuni bir mutaxassis sifatida fikrlaringizni bilsak. Xo'p, sotuvchiligiga hozirgi paytdagi nimasi bo'ladi? Bir shu sohadagi malakali mutaxassisligi bo'lgan talab juda ham katta. O'sha eslatib o'tganingizdek, xohlagan platformaga kirsangiz, OLX kam yoki boshqa joylarga kiradigan bo'lsangiz ham, aynan sotuvchiligiga, sotuv menejerligiga, sotuv agentlariga bo'ladigan talablar, vakansiyalar juda ham ko'p. Juda ham ko'p korxonalar o'zligiga malakali sotuvchi olish xohlashadi, lekin bu yo'nalishda malakali sotuvchilar juda ham kam. Afsuski, shu sohani yaxshi o'zlashtirgan mutaxassislar bizda yetishmaydi. Endi tarixiga murojaat qiladigan bo'lsak, endi biz mustaqillikdan oldin SSR paytida sotuvchilarga bo'lgan munosabat qanaqa bo'lgan? O'zi sotuvchilarga bo'lgan munosabat o'zi eng boshidan yaxshi bo'lmagan SSR paytida. Endi ularga har xil spekulyant yoki boshqa tadbirkorlik bilan shug'ullanish taqib qilingan, tadbirkorlik bilan shug'ullanish mumkin bo'lmagan. Hamma narsa davlat qo'lida bo'lgandan keyin hech kim o'zicha bir tadbirkorlik bilan shug'ullanishga yuragi dov bermagan. Endi agar kimdir baribir shu ish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, u endi yopiq holatda kimlardandir bekitib, qo'shnilar ko'rib qolmasin, birov xabardor bo'lib qolmasin degan shaklda faoliyat yuritgan. Endi bunaqa odamlar har doim qo'rquv ostida yashashgan va hech kimga sana shu ishni qil yoki sotuvchi bo'l degan tavsiyani albatta bermagan. Endi hammasi shundan kelib chiqqan bo'lsa, O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin universitetlarimizda har xil fakultetlar ochilgani bilan bu fakultetlarning orasida sotuv mutaxassislarini, aynan sotuv menejerlarini tayyorlab chiqaradigan haligacha masalan fakultet yo'q. Lekin shu sohaga bo'lgan talab yo'q emas, haligacha bor. Yetkazib beradigan fakultetlar yo bo'lmasa o'quv kurslari juda ham kam. Balki birinchisi shu Infactor maktabida ochilgan biznes maktabidir balki. O'shaning uchun ham qarasangiz, hammaga sotuvchi kerak. Men o'zim ham tadbirkor sifatida haligacha yaxshi sotuvchi bo'lsa o'zimga olardim. Chunki sotuvchi bu aynan shu biznesni foydasini qilib beradigan bevosita insonlar. Pul agar biznesi qoni bo'ladigan bo'lsa, sotuvchi bu kompaniyani yuragi desak ham bo'ladi. Agar sotuvchi bo'lmasa, bu yurak urmaydi. Bu vujud to'xtaydi. Bu kompaniya sotuvchisiz to'xtaydi, yurmaydi. O'shaning uchun ham
har qanday kompaniyaga mutaxassis kerak. Ya'ni 10 ta mutaxassis bo'lsa, 10 ta sotuvchisi bo'lsa, 11-sini ham oladi, 12-sini ham, 15-sini ham olishga tayyor bo'lib turadi. Chunki sotuvchi ham o'zini daromadini topadi, ham kompaniyaga kompaniyaning daromadini olib keladigan inson hisoblanadi. Zo'r. Qadrli tomoshabinlar, mana sizlarga ham bir savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Aynan siz soha mutaxassisidirsiz yoki biznes egasidirsiz, sizda ham aynan sotuvchilar bilan kelib bog'liq bo'lgan muammolar yoki bir kadr yetishmovchiligi bormi, yo'qmi? Va agar endi kasb tanlamoqchi bo'lsangiz, nima sizni ikkilantiradi? Sotuvchi deganda qanday tasavvurga egasiz? Bemalol izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin va savollaringiz bo'lsa, albatta savol 2 nuqta ko'rinishida mavzuga oid savollarni beringlar. Men ko'rsatuv oxirida albatta Ravshan akamga ushbu savollarni o'qib, eshittirib, javob olishga harakat qilamiz. Endi boya o'zingiz ham aytdingiz, yaxshi sotuvchi degan bo'lsa, men ham olardim dedingiz. Xo'p, yaxshi sotuvchi o'zi qanaqa bo'lishi kerak? Ya'ni mana bizni tomosha qilganlar, xo'p, sotuvchi haqida gaplashyapsizlar. Qanaqa sifatlarga ega bo'lish kerak? Balki men o'zimni shunga qarab filtr qilishim mumkinmi? Menda ma'mu qobiliyat yaxshi ekan, demak men sotuvchi bo'lar ekanman yoki qiynalar ekanman deyishlik uchun ham bir o'zingiz ham tadbirkor, ham shu sohani mutaxassisi, ham bolalarga mana dars berayotgan, kamida hozir guruhingizda 36 ta, 37 ta o'quvchi o'qiyapti. Ularning tipidan kelib chiqib, yaxshi sotuvchi o'zi aslida qanday bo'lish kerak? Shu haqida ham gaplashsak. En boshdan gapiradigan bo'lsak, bitta mutaxassis yetishib chiqishi uchun albatta u birinchi navbatda o'sha yo'nalishini nazariyasidan xabardor bo'lishi kerak. Ya'ni bu sotuvchi bo'ladigan bo'lsa ham xuddi o'sha arxitektor yoki dizaynerga o'xshab, buni ham o'zini nazariyasi bor. Sotuvchilikning nazariyasini birinchi navbatda yo kitobdan, yo audio kitobdan yoki boshqa qanaqadir resursdan oladigan bo'lsa, shu nazariyani birinchi navbatda o'ziga singdirib, hozir biz biznes maktabda ham maxsus dasturlar tayyorlab chiqamiz. O'sha aytganingizdek 36 ta, 38 ta bolalar o'qishayotgan bo'lsa, ular bilan nazariyani o'rganamiz. Ya'ni sotuv o'zi nima? Sotuvning turlari qanaqa? Sotuvchilar o'zi qanaqa bo'ladi? Xaridor bilan sotuvchi orasidagi munosabat qurilayotganda qanaqa dialoglardan foydalanish kerakki, oxiri ular xohlagan natijaga erishtirsin. Hamma narsani o'zida tartib qoidasi bo'lganidek, sotuvchilik ilmini ham o'ziga yarasha tartib qoidalari bor. Biz o'sha hammasini iloji boricha zamonaviy bir o'zimizni coachlar yoki boshqa hammaga tanilgan mutaxassislarni ilmiy nazariy kitoblaridan olib foydalanishga ham harakat qildik. Bevosita o'zimizni O'zbekistondagi tariximizda bo'lib o'tgan, tajribamizda bo'lib o'tgan har xil holatlarni ham kirishga harakat qildik. Chunki O'zbekistonda baribir bilasizki, o'ziga yarasha yo'nalishi, o'ziga yarasha spetsifikasi bor. Biz yo'q xorijchini shunday olib shunda qo'p qo'yib, uni qolibga o'xshab bolalarga singdira olmaymiz. Chunki bizadan qo'limizdan chiqishgandan keyin qaysidir kompaniyaga borib, biz buni o'rgangandik, lekin hayotdagi holati buni boshqacha degan ta'jubga tushib qolishligi kerak emas. O'shaning uchun bizning maqsadimiz bolalar kelishdi, ularga sotuv nazariyasini o'rgatamiz, keyin o'sha nazariyani bir amaliyotda qo'llaymiz. Qo'llaganimizdan keyin, mana agar hozir shu topda bizani o'quvchilar ham ko'rib turishgan bo'lsa tasdiqlashligi mumkin. O'sha holatda qolganlar tahlil qilishadi. Ya'ni xaridor bilan sotuvchi o'zaro bo'layotgan suhbatda qaysi sotuv texnikalaridan foydalanishdi? Shu texnikani foydalanishayotganda qanday xatolarga yo'l qo'yishdi? Orada bir to'xtatamiz-da, qani munosabatingizni bildiringlar. Xo'p, bular gapirishayotganda mana bu texnikadan foydalanishdi, sifatli holatda foydalandi yoki mana bu joylari qop ketdi. Agar mana shu gapni boshqachasiga etishganda edi, xaridor hozir ko'nib shu narsani sotib olishga tayyor bo'lib turgan edi deb o'zligini munosabatlikni ko'ndirishadi. Endi shu narsani bilasizki, bu psixologiyada isbotlangan narsaki, eshitgan narsangiz 10%ini, ko'rgan narsangiz 50%ini, lekin agar o'sha narsani o'zingiz tajribangizdan o'tkazib bir dialog shaklida bir qo'yib bersangiz, bu 90%gacha natijani beradi. Shu natijani biz hozir ba'zi darslarimizni o'tgandan keyin natijasiga ham, samarasiga ham o'zimiz guvohi bo'lib turamiz. Bolalar endi hammasi ham talaba emas, o'zini biznesi bor bolalar bor, menejer bo'lib ishlayotgan, malakasini oshirishga kelgan bolalar bor. Ular o'zligi ishxonaligida shu texnikalardan foydalanishib bizga natijasini ishlatdi ustoz. Mana shu biz o'tgan narsani bir faoliyatda bir ko'rdik, bir malaka sifatida ishlatib ko'rdik, natijasini ham ko'rdik deb xursand bo'lib kelishganda, biz ham ularni ko'rib xursand bo'lamiz. Mashalloh, agar shu foyda berayotgan bo'lsa, demak biz to'g'ri yo'lda ekanmiz. Zo'r. Endi bitta narsa bor, mana sotuv nafaqat hamma soha bo'lsin, mana ko'proq ijtimoiy tarmoqlar deymizmi, internet rivojlangan sari sotuv texnikalarida ham va sotuvchi bilish kerak bo'lgan sohalar ham o'zgaryapti-da, ya'ni sekin-sekin oldingi bosqichlardan qo'shimcha narsalar ham qo'shilyapti. Bundan tashqari oldin aytaylik, mijozlarni u darajada ko'p kompaniya haqida, mahsulot haqida ma'lumot
oladigan istochniki bo'lmagan, ya'ni kanali bo'lmagan bo'lishi mumkin. Faqat sotuvchi bilan ko'rishganda o'sha mahsulot haqida ma'lumot olgan. Lekin bugun hozir hamma narsa ochiq. Misol mashina sotib olmoqchi bo'lsa, shunda Instagramga kiradi, hammasini ko'radi. O'shunaqa paytda bugun sotuvchilardan qanaqa qobiliyatlar yana qo'shimcha talab qilinmoqda? Shular haqida ham bir fikringiz bildirsak. Xo'p, sotuvchilik yo'nalishida aynan shu kasb to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu shunaqangi kasbki, har doim rivojlantirib turishga talabi katta bo'lgan. Chunki siz zamondan orqada qolib keta olmaysiz. Aytganingizdek, balkim ba'zilar o'ylashi mumkin, sotuvchilar ham kasbmi, bozorga chiqding, tovaring bor, xaridor keldi, sotding, pulini olding, shu ham ishmi? Vaholanki bu boshqa ishlardan qolishmaydigan, juda ham o'ziga talabi katta bo'lgan soha hisoblanadi. Aytganingizdek, hozir mana CRM, SMM shunga o'xshagan yangi yo'nalishlar chiqib ketyotdiki, agar siz o'zingizni tajribali zamonaviy sotuvchi menejer deb hisoblaydigan bo'lsangiz, shu yangi ilmlardan xabardor bo'lishga majbursiz. Chunki agar siz qolib ketadigan bo'lsangiz, sizni raqobatchilar o'tib ketadigan bo'lsa, bu sizga nafaqat moliyaviy jihatdan zarar keltiradi, balkim sizni avtoritetingizga ham putur yetkazib qo'yishi mumkin. Biror-bir yig'ilishda, biror-bir muzokara chog'ida yangi chiqqan qanaqadir terminlar, atamalar bilan gaplashyapti, siz bu o'sha atamani tushunmayapsiz. Bu sizi orqada qolganingizdan dalolat beradi. Shuning uchun ham biz har doim o'qishimiz kerak. Yangi dasturlar chiqdimi, o'rganishimiz kerak. Kitobda, boshqa joylarda, audio kitoblar bo'ladi, o'zimizdan ustimizda ishlashdan to'xtamasligimiz kerak. O'shanda biz zamon bilan hamnafas bo'lamiz. Bu faqat ilmimizdan oshishi emas, balkim sohadagi manfaatimizni moliyaviy nuqtai nazardan ham har tomonlama bizga manfaatli bo'ladi hisoblayman. Endi yana bir narsa, ana ko'p kuzatasiz o'zingiz ham, mana hozir daje ettiki o'qiyotganlar ichida o'zi sotuv menejeri bo'lib ishlayotganlar ham bor, lekin mana ko'pchilik bilan gaplashganda ham ko'rasiz, o'zi jamiyatda imonda sotuv sohasida siz ko'rib turgan, uchratgan qanaqa xatolarni ko'rasiz? Eh, bekar qilibdi, shu noto'g'ri qilishyapti shu joyini. Salom, bunaqa qilsa, shu zilka, shu jarayon yaxshilik bilan tugar deydigan o'zingiz kuzatuvlaringiz va sotuvchilar yo'l qo'yadigan xatolar nimalar bugungi kunda, o'shani ham o'rganib o'tsangiz. Endi bunaqa epizodlar hayotda juda ham ko'p. Aytganimizdek, o'quvchilarimiz orasida biznes egalari ham bor, bir qancha biznes egalari ham bor. Masalan, qo'lida 40 ta 50 ta odam ishlaydi, lekin haligi o'quvchilar bilan qo'shilishib, bitta partada o'tirib dars eshitishyapti. Bekorga emas-da. Chunki o'shalar ham tushunishadiki, bu ilmni chuqur o'rganib olish kerak bo'lgan, ma'lum joylarda qilishayotgan xatolarni to'g'irlash uchun kelishadi shular. Aytganingizda, yo bozorda yoki boshqa muzokaralarda bir chetdan kuzatib turadigan bo'lsangiz, muzokaralar ham bizada ko'p jihatdan oddiy bir primitiv shaklda olib boriladi. Biznes egalari, katta-katta kompaniyasi bor odamlar ham elementar bir xil masalalarni tushunishmaydi, afsuski. Agar shular shu masalalarni tushunmasligini sezib, shu sohaga ilmi oshirishga, malakasini oshirishga talabi borligini tushunib kelsa, bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Bu faqat plus bo'ladi. Chunki bitta katta narsa borki, mana ishga olishadi korxona rahbarlarida, ishga olishgandan keyin sotuv menejerlariga talablar qo'yishadi. Bor mahsulotni sotib kel. Qanaqa sotib kelaman? Shu savolga ular bilishmaydi javobni. Mahsulotda qanaqa men prodvijeniya qilishim kerak? Uni oxirida borganda dajim qanaqa qilishim kerak bo'ladi? Bitim yopish uchun men qanaqa so'zlardan foydalanishim kerak bo'ladi? Afsuski, korxona rahbari ularga shunaqa tarafdan yo'nalish berisha olmaydi. Ular bu holatdan chiqib ketish uchun ularning ustiga supervisor, ularning ustiga yana boshqa menejer olib kelib, mana gaplashinglar, tushunib olinglar, menga natijani qilib beringlar, menga shuni sotib pulini olib kelib beringlar deb cheklanib qolishligi kerak emas. Siz ishlatayotgan xodimga agar siz yaxshi, to'g'ri yo'nalish bera olmaydigan bo'lsangiz, bu siz uchun katta minus. O'shaning uchun men shu fursatdan foydalanib, shu korxona rahbarlariga, kompaniya egalariga ham bir chaqiriq bilan chiqqan bo'lardimki, vaqtingiz bo'lsa iltimos, masalan biznes maktabiga kelishga balki vaqtingiz bo'lmas, onlayn boshqa shaklda bizning dasturlarimiz bor, o'shalarni bir ko'rib o'rganib bir o'zingizlarga bir xulosa oladigan bo'lsangiz, bu faqat foyda bo'ladi, foydadan xoli bo'lmaydi inshaalloh. O'shani o'rganishligini xohlagan bo'lardi. To'g'ri, haqiqatda yaxshi narsa aytdingiz-da, ya'ni men ayniqsa shu kursni tashkil qilayotganda bizani bazada o'ziga yarasha so'rovnoma o'tkazganman, ya'ni sotuv menejeri mana kerak deyapti. Hammasiga bir apros qilganimizda eng ko'p ovoz to'plagan, ayniqsa ya'ni kim qaysi soha vakili sizlarga kerak deganimizda aytganki, ya'ni sotuv menejerlari kerak. Xo'p, sotuv menejerlari kerak ekan. Men savol so'rayapman. Siz sotuv menejeringizdan qanday qobiliyatlari ega bo'lishini talab qilgan bo'lardingiz yoki qanday bilimlarga ega bo'lsin? Ya'ni siz o'z sotuvchingiz qanaqa portretini ko'rasiz? Hech kimda tayinli javob yo'q-da.
Yani ben cevaplarını okuyamam, kuş muamula bulsun. Ben öyle gelmemden köprü satsın. Yok ki hemen mücazlarını uşap kalsın. Bu kriteri emez. Bu yani bu doğrudan doğru var bazı etkendizi satı uç gelip hop kanaka satı yedirse ya ki sen malumat soval sorarsın bar ben 10 tane haklamam ben 10 tane satıp yediyiz ne doğru zadaca o şen için öyleyim ki bugün günde köp üçlep durdu yani kadımla tek uç gelsin yani ketip alışı benimce şu an bir sebep olsa gireydi böyleyim yani kampanya ve rahbariyat tamamından doğru zadaça belirme geldiğim adımlarını keçiye sebep olsa gireydi çünkü ne diyorsunuz? Topu doğru gibi, ano bize de bir salkopalar gibi var ki, ano bağlı başından sasi dedi gibi var ki, bize şu bağlanın başını, şu bağlanın ketigi doğru alışımız gerekiyor. En tepede turgan rahbar, hodimlarga doğru intizomli şekilde ulaga talep koyu alış gerek. Talep koydu mu, şu talepi nazoratını yani yolu koyu alışlığı gerek. Eğer uladan savdanı koptalaşışını, kupa işini talep kılışırken bu ise, onu texnikasini ham, tartibini ham yo'lga qo'yib, o'sha dasturni tasdiqlab berishligi kerak. Bu ol mahsulot olganda bor sotib ke bilan ish bitmaydi. U ham oladi, chiqadi, qo'ldan kelgancha sotadi. Sotilmasa mahsulotingiz sotilmayapti. Mahsulotingiz bozor bo'lmas ekan deb ular ham bahona bilan qaytib kelishadi. Vaholanki agar shu sotish uchun chiqqan menejer shuni texnikalarini bilsa, shuni bozorini bilsa, shuni raqobatchilarini bilsa, uni sotish texnikalaridan xabari bor bo'ladigan bo'lsa, u vazifani bajarish uning uchun oson bo'ladi. Vaholanki ko'pchilik savdo menejerlari shundan bexabar qiynalishadi. Bozorga shunday borib, mahsulotni olinglar, kelinglar, qani bilan bo'lmaydi. Uni o'zini har xil talablari bor. Qo'yish kerak bo'lgan har xil texnikalarni amalga oshirish kerak. O'shalardan xabari bo'lish obligatoriy kerak. Zo'r. Endi mana sotuvchida yana muhim bo'lgan keling, shuni sizning fikringizni bilmoqchiman. Sifatlari o'zi shaxsiy xarakteriga oid yoki tabiatiga oid qanaqa sifatli insonlar ko'proq bu sohada tezroq mana chunki hozir men My Angela degan savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Savolim bordi. Yangi boshlayotgan odam nimalar qilish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak? Ya'ni bu soha menikimi, meniki emasmi deyish uchun ham do primerni bilasiz-ku, kim qanaqa tabiatli odam bunga to'g'ri keladi, qanaqa odam bunga to'g'ri kelmaydi. Shu haqida ham gaplashsak. Xo'p, eng boshdan men o'zimizlarning o'quvchilarga ham shuni aytgan bo'lardimki, sotuvchi inson bu birinchi navbatda kommunikabel inson. Ya'ni odamlar bilan muomalaga yaxshi chiqishib ketadigan, ani zamknuti inson sotuvchi bo'la olmaydi. Agar siz bir sohada odamlar bilan gaplashishga uyalayotgan bo'lsangiz yo boshqa bo'ladigan bo'lsa, bu uyalish barierini o'tish mumkin. Lekin odamlar psixologiyasida shunaqangi holatlari bo'ladiki, ular ani boshqa odamlar bilan gaplashishga unchalik chiqisha olmaydigan bo'ladi. Bunaqa odamlar yaxshi sotuvchilik emas, boshqa kasbni egallashgani ma'qul. Qanaqadir ijodkor bo'lishadimi yoki boshqa sohani tanlashadimi bemalol. Lekin sotuvchilikda men shunaqa taklif qilgan bo'lardimki, odamlar bilan bemalol munosabat qila oladigan, muomala qila oladigan. Begona odamga borib biror bir narsani taklif qilishdan hech ham tortinmaydigan. Oldiga qo'yilgan maqsadga erishish uchun hamma qurollardan foydalanishga o'zida kuch topa oladigan odamlarni deb aytgan bo'ladi. Ko'p nima deydi? Hamma narsani o'ziga ovuradigan odam ham sotuvchi bo'la olmasa kerak deb o'ylayman. Albatta, albatta. Chunki kuniga agar 100 ta odam bilan gaplashsangiz, 100 tasi har xil o'ziga. Hamma sizga chiroyli kulib, chiroyli muomala qilavermaydi. Ba'zilarida qanaqadir e'tirozlar bo'ladi. Ba'zilarida o'rinli qanaqadir e'tirozli bo'lishi mumkin. O'shalarga javob berib, agar qaysidir gapidan xafa bo'lib qoladigan bo'lsa, yo'q o'sha xafa bo'lib qolishi orqasidan yo bu soha meniki emas ekan, bu ishda odamni xafa qilishar ekan degan xulosaga kelib qolishadigan bo'lsa, u ham bo'lmaydi. Bu faqat bu ishda emas, boshqa xohlagan ishingizga borganingizda ham odamlar bilan muomala qiladigan joyda har xil odamlarga duch kelishingiz tayin. Bu ishdagi asosiysi shu odamni kommunikabilligi, oldiga qo'ygan maqsadlarga erishish uchun hamma qurollardan bemalol foydalanib dangasa bo'lishi kerak emas, qisqasi. Zo'r. Boya bir yaxshi narsani aytib o'tdingiz, ya'ni aytaylik introvert odam sohaga qiziqadi. Ya'ni introvert deganda aytishimiz mumkinki, ja unaqa odamlar bilan chiqishib keta olmaydi, o'zini sal chetroqda olib yuradi, sal aytaylik uyalchangroq deymizmi. Lekin bu odamlar ham bo'lib ketish ehtimoli qanchalik yaxshi? Bu ya'ni introvert ekstravertga, ekstravert qaysidir joyda zarurat bo'lsa introvertga bir o'zgartirish imkoni bormi o'zi hayotda yoki yo'q? Albatta, uni psixologlarimiz sizga yaxshi tavsiyalar berishligi mumkin, chunki shunaqangi odamlarni bilamizki, yoshligida shu maktabda o'qiyotganda
partanın bir burchagida qumsinib, ana bahosini zo'r olib, o'rtoqlariga qo'shila olmasdan uchi olib chiqib ketadi, lekin oxirida qarasangiz, u bolalar o'ziga zavod ochib olishgan bo'lishadi. Ularning o'zini ichida ana yopiq talantlari bo'ladi, iqtidorlari bo'ladiki, buni o'sha paytda o'qituvchilar yoki boshqalar unchalik tushunishmaydi. Ya'ni bu demoqchimanki, odamlarga hayot davomida shunaqangi ta'sirlar bo'ladi. Ular hayotdan o'zligi shunaqangi xulosalar chiqarishadiki, ana shu chiqargan xulosalarga ularni yo'lini ochib yuboradi. Ya'ni odam o'zi tabiatan introvert bo'lishi mumkin, lekin unga ma'lum treninglar, ma'lum o'zini ustida ishlashlar, hayotidagi ma'lum zarbalar yoki deymizami, nimadir ta'sirlar bo'ladiki, u odam shunaqangi ochiladi. Ochiladiki, bir iqtidorli odam bo'lib ochiladi. Bu hayotimizda bunga misollarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana o'sha Steve Jobs oladigan bo'lsak ham, u qanaqa bo'lgan boshida, u bunaqa milliarder bo'lib ketishni bilmagan-ku. Lekin u ham o'sha hayoti davomida o'zini ustida ishlashi, kerakli odamlar bilan to'qnash kelib, kerakli faoliyatni boshlagandan keyin u ochilishni boshlaydi. Va o'zini yo'nalishida katta muvaffaqiyatga erishadi. Qarang, sotuv menejeri bugungi kunda ba'zi sohalar bor, aytaylik, kundalik hayotda aytaylik, IT'ni hamma joyda ishlata olmasligingiz mumkin. IT sohasini kundalik hayotda odamlar bilan gaplashayotganda endi qaysidir joyni ishlatsangiz bo'ladi, qaysidir joyni 100% ishlatmasligingiz mumkin yoki boshqa sohalarda. Aynan sotuv menejeri, ya'ni sotuv ilmini bilgan insonni kundalik hayotda ham ishlatish imkoniyatlari bo'ladimi? Nafaqat bu biznesda kerakmi yoki hayotiy bir kundalik tarzda ham ishlatsa bo'ladimi? Shu haqida ham to'xtalsak. Aynan sotuvchilikni o'ziga xos tomonlari ham aynan shu, chunki aytganingizda IT'ni balkim qanaqadir sohada ishlamas, IT bilan shug'ullanayotgan juda ham biz bilgan mutaxassislar bilamiz, bir xonada o'tirib o'zligini ishligini chiroyli qilishadigan bo'lsa, qaysidir odamlar bilan muomalaga chiqishga talab qolmaydi, ehtiyoj qolmaydi, o'sha klaviaturasida million pulini bemalol topib yurishadi. Lekin sotuvchilar bu ijtimoiy sohadagi odamlar bilan muomala qiladigan ijtimoiy soha vakillarida ular odamlar bilan ishlashadi. O'shaning uchun vaqt o'tgan sari bu odamlar psixologga aylanishadi. Kuniga har xil turdagi odamlar bilan muomala qilishganidan ular uzi odamlarni bitta ko'rganda skanirut qilishni boshlashadi. Oldiligi qarshiligi keldimi, u odam o'zi mahsulot oladimi? Bu odam olmaydimi? Bu odam nima maqsadda keldi? O'sha narsani ichidan o'zi biladigan bo'lib qolishadi. O'shaning uchun men o'zimizdan o'quvchilarga ham aytaman, baraka topkurlar. Sizlar shu narsani bir o'rganinglar. Tegigacha yetinglar, xohlasanglar keyin sotuvchi bo'lmasanglar ham mayli, lekin siz shu ilmni egallab olsanglar, xohlagan boshqa sohaga boringlar, o'sha sohani muvaffaqiyatli egasiga aylanasizlar, mutaxassisiga aylanasizlar. Chunki sotuvchilik bu universal soha. Sotuvchilik bu insonni shaxsini o'stiradigan kasb hisoblanadi. Bu boshqa xorijiy adabiyotlarga murojaat qiladigan bo'lsangiz, ular boshida o'zligini farzandligi, sen sotuvchilikni o'rganing, keyin kasb tanlaysan deydigan joylari ham bor. Chunki sotuvchilik shaxsi ruschasi aytganda stergini borku, o'shani zakalyat qiladi. O'sha narsani tarbiyala beradi-da, keyin tayyor bo'lgandan keyin endi tanla, sotuvchi bo'lmoqchimisan yoki boshqasi bo'lmoqchimisan? Yo'q, men sotuvchi bo'lmoqchiman deb qoladiganlar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun sotuvchilik bu universal kasb. Sotuvchilik bu shaxsi ochilmagan qirralarni ochib beradigan, shaxsi muloqot qobiliyatini oshiradigan, shaxsi o'zini iqtidorlari ustida muvaffaqiyatli ishlashni ta'minlab beradigan kasb hisoblanadi. Sababi men bugun mana gaplashdik, ba'zi endi o'quvchilarimiz orasida boshida kelganda hali sal uyatchangroq, odamlarning orasiga u darajada bir kirmaganlari bor edi. Hozir men kuzatyapmanki, ular umuman boshqacha o'zgargan. Ya'ni men shunda hayron bo'ldimki, baribir okruženiya, ya'ni atrofdagi insonlar ta'sir qilarkan dedim odamni xarakteriga, ya'ni o'zini tutishiga dedim. Siz qanaqa bir o'zgarish, mana 1 oylik dastur, 3 oylik dasturimizni 1-chi oyi sekin yakunlayapti. Shunga o'zingizning munosabatlaringiz, bolalarda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Mana gruppalarda bugun juda ko'p yaxshi feedbacklar eshitdik, instrumentlarni ishlatyapmiz deyshti. O'zingizni mentor sifatida bolalaringiz qanday o'sib borayotganini ko'ryapsiz, shunga ham bir mulohaza fikrlaringiz. Yaxshi fikr ko'tardingiz. Mana hozir bizlarga o'sha 36 ta kelgan bolalardan boshida bir 70% uyatchan bolalar edi, men ko'rardim. Endi to'g'ri, masalan 36 ta odamni qarshisiga chiqib nutq so'zlash yoki 36 ta odamni oldiga chiqib biror bir narsani gapirib berish, uyalmasdan, xijolat bo'lmasdan, hech qanday tutilmasdan bu juda ham qiyin. Ayniqsa bu ishni oldindan qilmagan odam bo'lsa. Agar yana bir 4 ta 5 ta kamera qarab turgan bo'lsa, u sizni hayajoningizni yana ham ko'paytirib yuboradi. O'shaning uchun biz bolalar bilan ishlayotganimizda nafaqat savdo ilmini berishga, balkim o'ziga ishonchini orttirish uchun harakat qilyapmiz. Ya'ni bolalarga tushuntiramanki, ya'ni uyatchan bir chekada o'tirgan
Mana Brian Tracy'ni 21 muvaffaqiyati degan kitobini birinchi qoidasi qanaqa bo'lgan? Birinchi qoidasi shuki, hech kim sizdan ko'ra yaxshiroq emas. Hech kim sizdan ko'ra zo'r emas. Siz hammadeksiz. Hamma agar zo'r bo'lsa, siz ham zo'rsiz. O'shaning uchun bolalarni o'zini ichki kuchiga ishontirib, ularni uyg'otib, tashqariga chiqarib, mana keldingiz, gapiring. Qani marhaba, yo'q ustoz, men hamma oldida gapira olmayman, tutdirlamayman. Bo'pti. Birinchi texnika, bolalarga qaramaysiz, menga qarab gapirasiz. Menga qarab gapirib, o'zi sal ana uverinroq bo'ladimi? Keyin sekin men bolalarning ichiga o'tishni boshlayman. U menga qarab gapiryaptimi? Men endi talpani ichidaman. Men endi 36 ta bolalarning ichidaman. Endi 36 ta odamga qarab gapirishga majbur bo'ladi. Bu birinchi dars. Aytaman, zo'r. O'zingni juda ham chiroyli ko'rsatib berding. Savollaringga dadil-dadil javob berding. Birinchi chiqqan odamdan kutiladigan bundan ortiq narsa bo'lmaydi. Ya'ni senga qo'yilgan vazifani uddalading. Barakalla. Hammamiz chap ichalamiz, xursand bo'lamiz, joyga o'tkazib qo'yamiz. Keyingi safar yana o'sha bolani chiqaramiz. Endi u bolada o'zgarish bo'ladi. Nimaga? Chunki birinchi kundagi darsda bu bola bariyerdan o'tdi. Bu bola o'zini ichidagi to'siqdan o'tib shu muammoni hal qila oldi. Bizani bolalar hozir xohlaganingizni chiqarsangiz, xohlagan mavzuda hech tutilmasdan, hayajonlanmasdan xohlagan mavzuga javob bera olishadi. O'zligini ustida ishlashyapti bolalarga gap bo'lish mumkin emas. Haqiqatan ham bu o'z eng kerakli bo'lgan sifat deb o'ylayman. Mana haqiqatda omma oldida gapira olish. Chunki katta-katta nima deyman, proyektlar o'lib ketadi taqdimot qila olmaganlik uchun. Mana boshqa sohalarda bo'ladiki, mana daj etdik, ko'p misol keltirishadi. Apple misolida ham ko'radigan bo'lsak, o'sha Steve Wozniakki g'oyasi, ya'ni yaratgan o'sha dasturlari bu darajada bo'lib ketmasdi, agar Steve Jobs kelib uni zo'r taqdimot qilib bermaganda. Ya'ni bu yerda ikkita soha mutaxassisi, ya'ni ikkita sohada kuchli inson birlashganda, anu ustozlar bilan ta'bir bilan aytganda, birga bir 11 bo'lgandek. Lekin faraz qiling, sizda ham bu sohani yaxshi bilasiz, ham o'zingiz g'oyangizni umumiyroq qilib aytadigan bo'lsak, kamchilik nimada? Ko'pchilikda o'zini o'ylayotgan fikrini birovga xuddi o'shunaqa yetkazib berishda muammo. Ya'ni ko'pchilik mana sizda ham bo'lganmi? Mana bizni tomosha qilib turganlarga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bu qaysidir tadbirda o'tiribsiz yoki kattaroq bir yig'ilishda o'tiribsiz. Bitta odam shundoq turdi-da, siz o'ylab o'tirgan, misol uchun qanaqadir javob berdi. Senga dedi, hozir shu savolga javob bersang, qanaqadir priz beraman dedi. Bittasi turib shuni aytdi. Bo'ldi, yutding dedi. O'tkazib qo'ydi va prizni olib ketdi. Lekin sizning xayolingizdan o'tadi. Hoy, buni men ham bilardim-ku deysiz. Yo, mendan so'rasiz, men ham aytardim, lekin siz qo'rqdingiz o'shani turib yetishga. Bu o'zi qayerdan kelib chiqadi, Ravshan aka, mana shunaqa narsa. Bu psixologik bir travma deymizmi, yo yoshlikdan bo'lgan bir, yo o'zini odam instinktimi bu, nima o'sha? Bu birinchi navbatda o'sha insonni ichidagi shijoatni sustligi. Ikkinchi navbatda bu odamni o'ziga ishonmasligi. O'sha aytganimizdek, hech kim sizdan yaxshi emas bo'ladigan bo'lsa, demak, u qilayotgan ishni siz ham bemalol qila olasiz. Faqat sizga ozgina o'zingizga ishonch yetmayapti xolos. O'sha Steve Jobs haqida gapirdik. Uni sherigi Wozniak o'zi juda ham aqlli injener bo'lgan. U aslida o'sha kompyuterlarni hammasini shu odam ixtiro qilgan. Vaholanki shu odamni hech kim tanimaydi. Nimaga? Steve Jobsning soyasida qolib ketgan shu inson. Shu inson bilan gaplashgan odamlarda intervyularni eshitsangiz, shu odam alam qilib gapiradi-da. Chunki bu odam yaratgan aslida Steve Jobs bo'lsa o'zini notiqli san'ati bilan, o'zini chiroyli prezentatsiya qilib berish qobiliyati bilan shu oldinga ketib qoldi. Buni yaratgan ixtirolarini u olib chiqib odamlarga chiroyli taqdimot qildi va endi tan olish kerak, Steve Jobs juda ham kuchli marketolog bo'lgan. Uni kuchli tarafi shu, sotuvchilikda juda ham mohiyat mahoratli inson bo'lgan. Shuning uchun Wozniakki qilgan har xil texnik nima desa bo'ladi, mo'jizalarini bu olib chiqib odamlarga sota olishgan. Mana bu Steve Jobsni o'sha notiqligi, prezentatsiya qilib bera olish qobiliyatini mevalari deb hisoblasak bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, agar kimdir o'sha o'tirgan joyda o'sha aytganingizda agar biror bir savolga javob u ham bilsa-da, lekin boshqasi shu narsani ilib ketayotgan bo'lsa, bu ayb faqat uning o'zida. Nimaga? Bilasizmi? Eting. Nimaga qo'rqasiz? Ichingizda ozgina shijoatni qo'zg'ating. O'zingizni ustingizda ishlang. Odamlarning oldida gapirishdan hech ham qo'rqish kerak emas. Xo'p, 50 ta odamni oldida turishdan qo'rqarsiz. Boshida 3 ta odamni oldida turib gapiring. 3 ta og'ayningizni gapira olasizmi? Gapira olasiz. Xo'p, endi 10 ta odamni oldiga chiqing, gapiring. Xuddi shunaqa qilib o'zingizda agar shu notiqli san'atini tarbiyalab olib chiqa olsangiz, bu faqat tajriba bilan bo'ladigan narsa. O'zingizdagi qo'rquvni muvaffaqiyatli yengib olasiz, xudo xolisa. Bu sizni hayotingizda faqat muvaffaqiyat olib keladi. Bu sizni faqat oldinga olib chiqadigan iqtidor bo'ladi, xudo xolisa.
Ravshan aka, endi sotuv formulasiga kelsak, umuman olganda mayli hamma har xil mahsulot sotadi, lekin mohiyatan qanaqadir ba'zi formulaga ega. Uning ichiga ishlab chiqarish mahsulotimi, xizmat ko'rsatish ismi, o'sha haqida gaplashsak, o'zi sotuvi asosiy g'oyasi, mohiyati nimada? Kimdir adashmasam, Hikmat aka Abdurahmonov ustozimizni bir tadbirlarda aytdiki, o'zlari endi tabiatan introvert odam ekanlar, tadbirkor bo'lishiga qaramasdan o'nlab loyihalarni asoschilar endi tabiatan man dedilar, adashmasam o'sha paytda introvertman dedi, lekin bizani partnyorlar orasida eng zo'r sotuvchi deb meni bilishadi dedi. Lekin odatda mana aytdik, sotuvchi odam ko'proq ekstravert odamlar bilan muloqot qila oladigan, tez kirishimli bo'lish kerak, lekin introvert bo'lsalar ham eng zo'r sotuvchi. Buni siri qatta deganda aytdilarki, demak men o'shanda bilganmanki, men mahsulotimni hammadan ko'ra yaxshiroq bilaman. Shundan men o'yladimki, demak, har qanday sotuvchi zo'r muvaffaqiyatli o'sha natija ko'rsatishi mumkin. Birinchi ko'rsatkich mahsulotni yaxshi bilish va undan tashqari yana nima asosiy shunga ta'sir qiluvchi omillar bor, shuni ham gaplashsak. Hozir endi juda ham dolzarb savollardan bittasi shuki, sotishda birinchi navbatda mahsulotni kimgadir tiqishtirishi, o'tkazishi niyat qilmasligingiz kerak, chunki sotuv madaniyati ko'tarilyaptimi, odamlarni shu sotuvga ham munosabati o'zgarish kerak, ya'ni yuksalish kerak. Hozir bizda oddiy savdo turini konsultativ savdo shaklida odamlar o'zligi ta'rif berishadi. Konsultativ sotuv o'zi nima? Siz insonga biror bir narsani sotishingiz emas, shu insonni muammosini yechishga harakat qilishingiz kerak. Qachonki siz uni og'irini yengilishi niyat qiladigan bo'lsangiz, albatta muvaffaqiyatga erishasiz. Chunki odamlar ham biror bir narsaga xaridor bo'lib kelishganda bir muammo bilan kelishadi. Agar siz unga sidqidildan yordam bersangiz, shu og'irini, mushkulini oson qiladigan bo'lsangiz, shu odam har doim sizning yoningizda qoladi. Biladiki, shu odam menga sidqidildan yordam beryapti. Addushiy harakat qilyapti men uchun deydi, nima narsaga aytgan. O'sha bor uchun sotuvdagi asosiy prinsiplardan bittasi sotishga harakat qilma. Ya'ni sal g'alatiroq eshitilishi mumkin, lekin sotish bir chekada tursin, uni muammosini hal qilishni maqsad qilsangiz, siz o'sha odamni mehrini qozonasiz o'zingizga nisbatan. Mehrini qozondingizmi, bo'ldi. U odam siz bilan butun umr bo'lishga doim tayyordi. Qachonki siz unga biror bir narsani tiqishga harakat qilsangiz, biror bir narsani o'tkazishga harakat qilsangiz, u odamga balki bir marta molizni o'tkazasiz. Lekin bu trik ikkinchi marta o'tmaydi-da. Odamlar ahmoq emas, odamlar tushunishadi, hamma narsani bilishadi. O'shaning uchun odamlarga chin ko'ngildan yordam berishga harakat qilish kerak. Sotuvchining asosiy mohiyati ham o'zi shu. Ano ko'pchilikka mashhur Zig Ziglarda bir yaxshi gapi bor. Stop selling, start helping deydi. Ya'ni sotishni to'xtat, yordam berishni boshla deydi. O'shaning uchun asosiy formulalardan biri aynan bu Islombek Ibragimov akamizdan zo'r narsa aytadilar. Sotuvning asosiy, sotishning asosiy qoidasi bu sotmaslik. Ya'ni buni endi davomi bor. Yordam berish kerak. Ya'ni o'sha Ravshan aka ham aytganlardek, endi mana shu joyda bitta qo'shimcha qilaylik. Ko'pchilik hamma kelgan klient meniki deb o'ylaydi. Nima deydi, ketibsa yoki raqobatchi haqida sotuv anaqa mijoz gapirib qolsa, sirasi kayfiyati o'zgarib, tonlari o'zgarib, yomonlashish paydo bo'lib qoladi. Shunga o'zi nima o'tdi, nima yo'l tutish kerak mana shu joyda o'zi. Bugun ko'ryapmizki, bu ish bermayapti bu narsa. Ya'ni raqobatchini yomonlash orqali sizni mahsulot o'zingizning mahsulotingizni o'tkazishingiz bo'ldi. Bu yog'iga ishlamaydigan instrument sifatida qabul qilsanglar bo'ladi. Sababi ko'rsatuv boshida ham aytib o'tdik. Oldinlari aytaylik, xaridor faqat sotuvchidan ma'lumot olishi mumkin bo'lgan, lekin bugungi kunda ijtimoiy tarmoq, internet uje siz etsiz etmasiz kim qanaqaligini baho bera oladi. Bu faqat va faqat sizga bo'lgan ishonch, sizga bo'lgan qaysidir ma'noda bir munosabat yomonlashishiga olib keladi xolos. Shunaqa paytlarda sotuvchilar nima yo'l tutish kerak, Ravshan aka? Hozir siz aytayotgan bu raqobatchilar haqidagi sotuvchilarning fikri bu bizani adashmasam birinchi modullik 3-chi darsimizni mavzusi hisoblanadi. Hozir bizani o'quvchilar bu holatda o'zligini juda ham sokin tutishadi. Ya'ni agar mobodo xaridor ularni raqobatchilar haqida gapiradigan bo'lsa, ularni bu holatda gapiradigan gapligi, xaridorga bildiradigan fikrligi hammasi tayin turibdi. Ya'ni o'zligini xotirjam bo'lgan holatda, mobodo agar bir e'tiroz bo'lsa, siz raqobatchingizda shu mahsulotni arzonroq ko'rdik degan e'tirozga ular qanaqa javob berishadi? Darrov urushib ketishmaydi. Endi ularda arzon, chunki ular palon joydan sifatsizni oladi-da, o'shaning uchun arzon qiladi. Bu aytganingizdek, bunaqa munosabat eskilik sarqiti. Bu narsa orqada qolib ketdi.
siz raqobatchingizni yomonlashingiz bilan biror bir narsaga erisha olmaysiz. Erishasiz, yaxshiligiga erishmaysiz. O'shaning uchun bunaqa holatda, tinch holatda to'g'ri aytasiz. Ularning mahsulotlari bizanikidan arzon. Lekin bizaning mahsulotimiz, masalan, bu yilda yangi modeli bo'lganligi uchun biroz qimmatroq. Endi bilasiz, mahsulotlar har doim o'zgarib turgani uchun yangi kelgan modellar har doim sal qimmatroq bo'ladi. O'shaning uchun bizaniki sal qimmatroq. Eskisini olasizmi, yangisini olasizmi, siz ixtiyor sizda. Deb ani sokinlik bilan o'zingiz bosib olib, chiroyli madaniyat bilan javob bersiz, haligi odamda ham boshqa yechim qolmaydi. Ya'ni haqiqatda buniki qimmatligini sababini aytib berdi, ko'rsatib berdi. Buniki demak ustunroq ekan, asoslar berdi. Hech qanaqa e'tiroz qolmaydi o'shanda. O'shaning uchun har doim e'tirozlar bilan qanaqa ishlash kerak? Bizani o'quvchilar bu narsalarni endi hozir o'rganishyapti. Bu holatlarga endi ular juda ham xotirjam yondashyapti. O'ylaymanki, qolganlar ham agar shu ilmni o'zlashtirishda bir ozgina g'ayrat ko'rsatsa, xudo xolisa, do'konligiga shunaqa e'tirozlar bilan kelgan xaridorlar bilan to'g'ri ishlashni boshlashadi, xudo xolisa. Mana siz qaysi o'z korxonani ham aytib o'tdingiz, tijoriy direktor vazifasida ham faoliyat yuritasiz. Mana bilishim bo'yicha quloqchingizda sotuvchilar ham ishlaydi. Ularda mana siz rahbar sifatida ta'limiga, o'qishiga qanchalik e'tibor qaratasiz? Qanchalik yetilik rahbariyatdan bir ularni bilimi uchun pul mablag' ajratib berishingiz mumkin? Chunki Alisher Agasayev ustozimiz bir yaxshi gapi bor. Bizada deydi, ano ta'limimiz sifatida ham emas ekan gap, ya'ni muammo tadbirkorlar ham, xodimlar ham haligacha tushunib yetmadi ilm olish zarurati borligini. Ehtiyoj shunga, ehtiyoj borligini tushunib yetmas ekan. Ano ta'limimiz sifati sifatsizlik ikkinchi o'rinda. Birinchi o'sha ehtiyoj borligini his qilish va undan keyin o'sha mahsulot sifatlimi, sifatli emasmi olishini bir belgilab oladigan o'zi etap keladi. Siz shunga qanaqa qaraysiz? Ya'ni rahbar sifatida, biznes egasi sifatida bugungi kunda nafaqat sotuvchilarni, balki kadrlarni bilimiga investitsiya qilishi zarur muhimligi haqida gaplashsak. Juda ham haqiqatda dolzarb masalalardan bittasi. Hozir o'sha boshida aytgan masalamizga yana qaytavamizki, korxona rahbarlari o'zini xodimlarini to'plab majlis qilishni masalan yaxshi ko'rishadi. Majlisda asosiy mavzusi nima? Ishlarni qo'yilata olmayapsizlar, etilgan obyomlarga chiqa olmayapsizlar, sotuvlarni qila olmayapsizlar. Yomonsizlar, men yaxshiman, qani ishlanglar, bo'lmasam oyligingizni kesamiz, boshqa. Vaholanki shunaqa paytda o'zini sotuvchilarga ozgina motivatsiya berib, ozgina ilm berib, agar masalan o'zi shu narsaga nima desa bo'ladi, ilmi yetmasa yoki shu narsaga ozgina tajribasi yetmaydigan bo'lsa, tajriba odamlar taklif qilib, mana shu bizani jamoa shunga ozgina ilmingiz bilan bo'lsangiz, shu yo'nalishda bular qanaqa texnikalardan foydalansa, qanaqa tartibda ishlatsa ham o'zligiga, ham bizaga manfaatli bo'lardi degan ilmni berorsa, hamma narsa oydin yaxshi bo'lib ketadi. Bizani paytlarda aytganimdek, kitob berishadi, kitobni o'qinglar, nimani tushundinglar, bizaga aytib beringlar. Bu ishdan tashqari bo'lardi. Ishni qildik, ishdan tashqari Hasan akani o'sha paytdagi xodimni ishlatish uni ustida o'sishi uchun qiladigan harakatlar edi. Bu to'g'ri edi. Chunki agar xodim yaxshi bo'lsa, xodimi malakasi o'shsa, bu korxona uchun ham yaxshi-da. Bu nafaqat xodim uchun, bu o'sha malakali xodimni ushlab turgan kompaniya uchun ham yaxshi, avtoriteti uchun ham yaxshi. Bu faqat pul emas-da. Agar xodim malakali bo'ladigan bo'lsa, o'sha malakali xodim yoniga yana xuddi shunaqasi yig'iladi-da. Agar xodimlar hech narsani bilmaydigan bo'lsa, hech narsadan nima desa, kitob o'qimagan boshqa bo'ladigan bo'lsa, ularning atrofiga ham shunaqa odamlar yig'iladi-da. Nimaga? Chunki ularni rahbarini o'zi ilmga unaqa ahamiyat bermaydi-da. Maqsadni bo'ldi sotish kerak, pul olib kelish kerak, bo'ldi unaqa bo'lish kerak emas. U narsalar orqada qoldi. Chunki sizni raqobatchingiz ilmga ahamiyat beryapti. Agar raqobatchingiz o'zini jamoasi ustida ishlayotgan bo'lsa, siz ham ishlashga majbursiz. Agar bankrot bo'lishni xohlamasangiz. O'shaning uchun hozir jamoani ilmiy salohiyatini o'stirishga ahamiyat berishga majburmiz. Kerak emas, majburmiz. Agar ularga trener olib kelib, salohiyatini o'stirishga imkoniyatingiz bo'lmasa, hech bo'lmasa bir 10 minut, 15 minut motivatsiya bering. Ularni urushmasdan ularga to'g'ri yo'l ko'rsata oling. Qanaqa qilsa, qanaqa texnikalardan foydalansa savdosi samarali bo'ladi. O'sha yo'nalishlarni bering. Qo'lga hech bo'lmasa ikkita kitob bering, mana shuni o'qinglar, menga shu narsa bo'yicha imtihon topshirasizlar degan talab qo'yinglar, o'qiydi o'sha narsa. Eng kamida bu savob ham bo'ladi-da, shu ilm ulashganingiz uchun o'sha bola ertaga sizga rahmat deydi. So'r. Yana bir narsa, bugungi kunda endi ko'p eshitib qolamiz. Baribir mana raqobat oshyapti, har xil modellar o'zgaryapti va endi har doim ham bir xilda ketmaydi. Sotuv bir o'sadi, bir pasayadi. Shunga bir sizning munosabatingizni bilmoqchi edim. Aynan sotuv balandlashib, pastlashiga odatda
ko'p omillar ta'sir qiladi, lekin asosiy omillar nimadan iborat? Aynan sotuvni oshirish kerak deganda nima bosqichlarga e'tibor berish kerak? Hamma natijani aytadi, ya'ni sotuvni 100% ga oshirib beraman, sotuvni 30% ga oshirib beraman. Xo'p, nimani evaziga oshirasan? Nimani oshirish orqali umumiy natijani oshirasan deganda shunga bir sizning munosabatingizni bilmoqchi edim. Endi hamma albatta o'zining sotuvini nechidir karra oshishini xohlaydi. Bu albatta sizga daromad keltiradi, boshqa, lekin bitta narsani aniq etish kerakki, bu oson jarayon emas. Agar kimdir hech narsani bilmasdan turib sizni sotuvingizni 2 barobar, 5 barobar oshirib beraman deyotgan bo'lsa, bilmadim, bu odam bilan jiddiroq gaplashish kerak. Chunki men mutaxassis bo'lib, 20 yil shu sohaning ichida bo'lib turib, bitta savdo shaklini, bitta kvartalda qanaqadir miqdorga oshirish uchun unda qilinishi kerak bo'lgan bir qancha ishlar bor. Ketma-ketlikda qilinishi kerak bo'lgan bir qancha ishlar. Birinchi navbatda u analiz qilinadi. Tahlilning natijasi qo'yilgandan keyin unda qilinishi kerak bo'lgan texnikalar, qilinishi kerak bo'lgan ishlar, ajratilishi kerak bo'lgan byudjetlar hammasi ko'rib chiqiladi. Bu kompleks qilinadigan yechimlarda, ya'ni bu birdaniga e'tibori bo'lmaydi. Prognoz qilishingiz mumkin. Xo'p, mana bu ko'rsatkichlardan kelib chiqib, sizda mamlaqa oshish ihtimoli bor. Lekin anig'ini faqat Alloh biladi. O'shaning uchun qilinishi kerak bo'lgan texnikalar natijasi, tahlillar natijasi, qilinadigan investitsiyalar natijasi hammasi kompleksni sizga rezultatni olib berishi mumkin bo'ladi. Zo'r. Endi mana o'sha aytib o'tdingizki, asosiy ta'sir qiluvchi omillar deganimizda, ya'ni 3 qismga bo'lsak ham bo'ladi. Mana lead generatsiya deydi, ya'ni mijozlarni, potensial mijozlarni olib kelish jarayoni va uni lead conversion deb qo'yamiz. Ko'p, ya'ni o'sha potensial mijozlarni haqiqiy mijozga aylantirish. Undan keyin o'sha o'zini o'sha customer fulfillment deydi. Endi ko'p terminlar ingliz tilida bo'lganligi uchun o'sha etilgan, nima deb sotgan bo'lsangiz, o'sha mahsulot yoki xizmatni mijozga olib kelish. Bugungi kunda har bitta pozitsiyada, har bitta o'sha bosqichda o'ziga yarasha yangiliklar kirib kelyapti-da. Shu haqida gaplashsak, sababi mana siz ham oldin reklamada ko'p tajribangiz ham bo'lgan, shu sohada faoliyat yuritgansiz. Bugungi kunda aynan lead generatsiya, ya'ni mijoz, potensial mijozlarni e'tiborini olish qiyin bo'lib ketyapti. Chunki qatti qarasiz, ijtimoiy tarmoqlar sohaga yaqin bo'lgan reklama bilan to'lib toshyapti-da. Shunaqa joyda odamlarni bitta e'tiborini tortish uchun ko'proq nima instrumentlardan foydalanish kerak va ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak, shuni ham bir gapirib o'tsangiz. Aytganingizdek, shu marketingda, reklamada ham faoliyat yuritgan paytimizda, o'sha paytlarda pul kerakmi, muammosiz degan reklamalarni olganmiz. Odamlarning e'tiboriga tushgan shu reklamalar, keyin u marketingdan keyin yana savdoda ishlaganimizda bozor bunchalik to'la bo'lmagan. Nimaga? Chunki elementarni u paytda Instagram bo'lmaganda. Instagram o'zi hozir bozorga juda ham katta o'zgarish kiritdi. Onlayn savdo, bu marketplace'dagi savdolar hozir asosiy platformadan savdo shu platformaga ko'chyapti. Buni ko'rib turishimiz mumkin. Masalan, televideniye o'sha paytda rivojlanib, televideniyega reklama berdingizmi? Bo'ldi. Demak, qanaqadir miqdorda sotuvingiz bo'lishiga uvering bo'lsangiz bo'lardi-da. Hozir unaqa emas. Hozir televideniyada reklama 2-planga o'tib ketdi. Agar 3-planga o'tib ketgan bo'lmasa, hozir biznes egalari o'zlarini mahsulotlarini, xizmatlarini reklama qilish uchun birinchi murojaat qilishayotgan platforma qaysi? Internet. Instagramga qo'yaman, targetga qo'yaman, SMMshiga yaxshisini olaman, xudo xolisi qanaqadir natija bo'ladi deb ishonishadi. Lekin palon pulga televideniyaga reklama berish qanchalik aktual hozir? O'sha narsa to'g'risida o'ylash kerak. Aytganimizdek, savdo vakillari, savdo sohasi vakillari har doim dolzarb bo'lib turishligi kerakki, zamon bilan bir qadam har nafas bo'lib turishligi kerakdi. Ya'ni nima yangilik chiqdi? Xo'p, oldin bu yerga reklama berardik, buni samarasi qanaqa bo'lyapti-yu, hozir samarasi qanaqa? Ya'ni pulsni ushlab turish kerakda. Agar bu bo'lmayotgan bo'lsa, demak boshqa platformaga o'tish kerak. Agar billboardlarimiz ish bermayotgan bo'lsa, demak bozorlarni o'ziga reklama qilishimiz kerak. Bozorlarni o'zida bizani kontingent bo'lmasa, balki bizani kontingentimiz metroning ichidadir. Balki reklamani metroning ichiga berishimiz kerakdir. Ya'ni reklama ham shunaqangi juda ham katta bir jiddiy mavzuki, buni har bitta sohasi bo'yicha soatlab gaplashsa bo'ladi. O'shaning uchun har bitta qilingan target uchun oldindan maqsadlarga bir hisob kitob qilib reja qilish kerak bo'ladi. Reja asosida investitsiya qilib, o'sha narsani qadam ba qadam, bosqich bosqich amalga oshirish kerak. Zo'r. Mana endi sotuvga kirdi, baribir hammani qiziqtiradi.
kariyerini rus deydi, yani kariyeri sıfatlı ösüş. Misal üçün, davlat sektörü deyem özgü yarışı, şu kariyerası, poğanaları var. Aynen satu menajeri, hop, ben satuunu örgendim, şundum, bunu endi etiyle yaxşı daralmat ne vazgeçleşemiz. Lekin kariyeri nuhtayı nazardan, katkeçe barışım mümkün. Yani köpçülü haklıydı, biznes egesi buluşu. Bunga qanchalik to'g'rima to'g'ri sotuvchilik bilan aloqasi bor, shunga ham bir ko'pchilikni qiziqtiradi. Shunga ham bir fikringizni aytib o'tsangiz. Aynan karyera nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, masalan, men bir yorqin misol. Men agar oddiy sotuvchilikdan boshlab, oddiy sotuv menejerlikdan boshlab, agar hozir o'zim bir nechta kompaniyaning ta'sischisi bo'ladigan bo'lsam, boshqalarda imkoniyat yana ham kattaroq bo'lishi mumkin. Hammasi o'sha Alloh sizga yozgani bevosita sizni qiladigan harakatlaringizga bog'liq. Agar siz o'zingizni yo'nalishingizda qobiliyatli bo'lsangiz, natijalaringiz keltirayotgan samaralaringiz kompaniya uchun juda ham qadrli bo'ladigan bo'lsa, albatta sizni tilla pog'onalardan sekin-sekin tepaga olib chiqishadi. Balki yana ham tezroq. O'sha sotuvchi bo'ldingiz, sotuvchilikdan keyin bo'lim rahbari bo'ldingiz, keyin tijoriy direktor bo'ldingiz. Tijoriy direktorlik paytida agar ta'sischini yaxshi bir ko'zini oldiga tushib, u bilan yaxshi bo'lib qoladigan bo'lsangiz, u o'ziga sizni sherik qilib olishdan ham hech muammo yo'q. Agar siz yaxshi mutaxassis bo'lsangiz, nima uchun u sizni o'ziga sherik qilmasligi kerak? Vaholanki, tijoriy direktorlar ham yomon pul topishmaydi. O'zligini, masalan, mablag'ligiga yonidan bitta korxona ham ochish imkoniyatligi bor. Hozirgi agar Forbes 2019-yildagi natijalarga qaraydigan bo'lsak, dunyoda 2153 ta milliarder sanashgan. 2153 ta milliarder agar tarixga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, ichidan oddiy sotuvchilikdan chiqqanlari qancha? Bu ham biz uchun bitta yaxshi namuna bo'la oladi-da. Zo'r. Endi mana savol kelgan ekan. Ustozlar studentlar uchun tavsiyangiz debdilar. Endi bu sohaga kirib kelmoqchi bo'lgan, tanlaymi, tanlamaymi deganlar uchun bir murojaatingiz, ikkilanayotganlar bo'lsa, shularga ham bir. Agar ikkilanishotgan bo'lsa, hiç ikkilanmasdan bir bizada namunaviy darslarimiz bor. Bepul. Kelib bir o'zligi o'tirib bir ko'rib o'qisin. Ya'ni shu bo'layotgan jarayondan maza qilishadim. Shu bo'layotgan jarayon ularga qanchalik qadrli his qilib ko'rsin. Ya'ni bu narsani tashqaridan turib etib bo'lmaydi. Sotuvchi bo'lsammikin, bo'lmasammikin deb ikkilanayotgan odam o'sha paytda bir soat bo'lib ko'rsin. O'sha bir soatda hamma narsa ayon bo'ladi. Taklif qilardan bir kelishsin. Bir ko'rib o'tirib ko'rsin. Darslardan bir bahramand olsin. Hech bo'lmaganda qanaqadir ma'lumot olib ketishadi. U ma'lumot albatta ular uchun manfaatli, foydali bo'ladi, xudo xolasa. Agar sotuvchilik tanlashmagan taqdirda ham ular o'zligi uchun to'g'ri xulosa qilib olishgan bo'lsa, taklif qilardim, marhamat kelishsin. Zo'r. Bu deyarli hozir bu kursimiz, demak 3 oy davom etadi. 3 oy davom etadi. 3 oy etadi. 2 oyi hozir nazariya qismi va yana 1 oy 12 ta darsi o'rganganlarimiz asosida ko'proq amaliy mashqlar bilan xudo xolasa o'tkazamiz. Sababi sotuv baribir to'g'ridan-to'g'ri amaliyot bilan bog'liq. Ya'ni uni ming nazariyada o'rgangan bilan amaliyotda qo'llamasa, u baribir o'rgangan narsani qo'llamadingizmi, u deyarli o'rganmaganga teng hisoblanadi. Endi bu yerda asosan biz yangi sohaga kirib kelmoqchi bo'lganlarni ko'proq e'tibor qaratganmiz, lekin nima deydi? Bular hozirgi auditoriya nima desa bo'ladi? Ko'proq ishi ham bor, o'zlari menejer ham deydi. Mana men hayron qolganman. Nimaga bu auditoriya bunaqa kontingentdan paydo bo'ldi deb o'ylaysiz? Ko'proq chunki menejerlar yaxshi tushunganligi uchunmi yoki muammo anu aktuallik uchunmi, shunda ham bir o'zingiz analizlaringiz bo'ldimi? Hozir biz haqiqatda aytganingizdek, birinchi kursga talabalarni taklif qilayotganimizda bizani kutuvlarimiz asosan endi talabalar kelsa kerak, yo bo'lmasam shu talabalikdan keyin endi ish qidirib qaysi sohaga kirsam ekan deb ikkilanib turgan yoshlar kelsa kerak deb o'ylasak, kelgan auditoriyani 50%dan ko'pini o'zini biznesi bor. O'zi qaysidir sohada ishlab turgan, endi mutaxassislikni boshlayotgan yoshlar. Bu nimadan dalolat beradiki, ya'ni odamlar tushunishni boshlashadi. O'zligi qilib turgan sohani endi texnikalar bilan, nazariya bilan boyitib, ilmi bilan mustahkamlab qilishimiz kerak degan xulosaga kelishyapti. Bu juda ham yaxshi signal. Endi oraligida yoshlar ham bor, endi boshlashayotgan, ular uchun ham juda ham katta tramplin bo'ladi, xudo xolisa. Chunki ular bo'lib turgan sinf bu oddiy talabalarning sinfi emas. Ya'ni biznes egasi, savdo menejeri ularni to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni tirik savdo menejeri bilan chiqib suhbat qurishyapti. Ya'ni qanaqadir yo'q narsani gaplashmayapti. Biz olib chiqayotgan dialoglarimizda ba'zan real savdolarni ham qilamiz. Ya'ni bitta biznes egasi, buxgalteriya sohasida ishlayotgan xodimdan buxgalteriya
xizmatlarini sotib olyapti. Real holatda bo'lib turgan savdo sotuvidan bahramand bo'lishyapti. Bu katta narsa-da. Bu narsani bilish uchun bu kursga kelib shu narsani bir guvohi bo'lib ko'rish kerak. Bir ichidan o'tib ko'rish kerak. Albatta. Haqiqatan ham men o'zimiz ham ko'ryapmiz, ko'proq men xohlasa agar imkon bo'ladigan bo'lsa bolalarga Infactor biznes maktabiga bemalol Instagram orqali yoki Telegram orqali bir kirib ko'rishinglarni bir tavsiya qilgan bo'lardim. Videolar, dars jarayonlarini yoritib boryapmiz. Ko'proq endi mana ko'proq amaliyotga bo'lgan keyslarga qaratyapsizlar fokusni. Bu ko'proq yana nimaga foyda beradi? Ettadan keyin o'z olgan instrumentlarni tezroq moslashishigami yoki boshqa ko'rinishidami shunga ham to'xtalib o'taylik. Ko'proq darslarni interaktiv olib boryapsiz o'shanga. Endi bizda darslarimizni ko'rinishini aynan shunaqa interaktiv ko'rinishda qilishimizdan maqsad o'sha aytganimizdek, bolalarga faqat nazariy ko'rinishda bo'lib qolmasin. Chunki aytganimizdek, 10% agar aytilgan gapni esda qolsa, 50% ko'rgandan foyda bo'ladigan bo'lsa, 90%gacha agar siz interaktiv ko'rinishda shu narsani ijro qilsangiz, o'sha xayolingizda qoladi. Ana shu sizga umringizning oxirigacha miyangizga muhrlanadigan texnika bo'ladi, xudo xolisi. O'shaning uchun bu narsadan darsdan darsga bolalar ham shu narsaga qiziqib kirishib ketib, ilmi kuchayib, shu narsani ishxonaligida ishlatib, shundan samara olishayotgani bizni ko'rib guvohi bo'layotganimizdan keyin biz shu narsaga amin bo'lamizki, demak, bizni tanlagan to'g'rimiz yo'li. Ya'ni to'g'ri yo'li tanlaganmiz, bola interaktiv ko'rinishda yana ham harakat qilishligi kerak. Biz yana qo'shimcha instrumentlardan foydalanamiz, xudo xolisi, keyingi darslarimizda. Ya'ni qo'shimcha o'ylab qo'ygan fikrlarimiz bor. Bu bularni ilmini mustahkamlash uchun yana ham ko'proq xizmat qiladi, xudo xolisi. Biz boshqa o'quv markazlarida qo'llanilmagan instrumentlardan foydalanish oldimizga maqsad qilganmiz. Endi menga ham qiziqdi, ustozlarimiz bilan o'yladik. Ya'ni ekspert sifatida sizlarni fikrlaringiz bizlar uchun qadrli. Mana o'zi ish joyingiz bor. Ekspert odamsiz, mutaxassis, o'zingiz bizneslaringiz bor. Lekin kelib shu dars berish anaqasi sizni vaqtingizni ajratyapsiz-da. Shu nima o'zingiz asosiy maqsadingiz, bundan kutuvlaringiz nima? Mana bizlarni ko'rib turgan ko'proq hozir qadrli tomoshabinlar, biz Infactor biznes maktabida nafaqat sotuv, balki HR, marketing, moliya, bundan tashqari loyiha boshqaruvi, shunga o'xshab boshqa mana Excel darslarini ham, ishonasizlarmi, rus tili darslarini ham yo'lga qo'yganmiz. Ya'ni ayniqsa tadbirkorlar va menejerlar uchun ko'p muammo bo'ladigan, bundoq eshitsak bu kimdir aytadi, kimdir aytmaydi, lekin muammo bo'lgan narsa, ya'ni til bariyeri. Ayniqsa sotuvchilar uchun bugungi kunda ko'proq mana ko'rdinglar rus, Rossiyadan yoki boshqa davlatdan kelgan mijozlar, uni endi til bariyeri bo'ladigan bo'lsa, kimdir 10 so'mlik savdo qilayotgan bo'lsa, tilni biladigan inson 100 so'mlik, 200 so'mlik bu savdo qilish imkoniyati bo'ladi va buni bu inson, ya'ni til biladigan kadrni bozordagi qiymati ham til bilmaydiganga nisbatan juda baland bo'ladi. Bu kurslarni ham reja qilib turibmiz. Mabodo bizdan tomosha qilayotganlar orasida men ham shu sohada 3 yilmi, 5 yilmi tajribam bor edi. Men ham dars bersam bo'ladimi? Shu bilimlarimni ulashmoqchiman. Men ham o'zimni shogirdlarimni chiqarmoqchiman. Olgan, to'plagan bilimlarimni bo'lishmoqchiman deganlar bo'lsa, marhamat murojaat qilishingiz mumkin. Bizani maqsadimiz nimaki? Infactor biznes maktabi tadbirkorlar uchun qaysi ekspertga, qaysi mutaxassisga maslahatini olsam to'g'ri bo'ladi deish uchun tayyor bir katalog qilib berish. Ya'ni sotuv sohasimi, mana Ramshan aka bor, Sardor aka Valixanov bor, yana boshqa bugun xudo xolisa call operatorlar uchun alohida kurslar qilyapmiz. Bu ko'proq agentlar, muzokara olib boruvchi sotuvchilar, B2B prodajalar bo'yicha ko'proq ketayotgan bo'lsa yoki universal mutaxassislar tayyorlayotgan bo'lsak, aynan call center uchun alohida operatorlarni tayyorlaydigan kurslar qilyapmiz. Islom aka Ibrohimov bilan mana gaplashyapmiz, xudo xolisa. Yana boshqa ekspertlar bo'lsa taklif qilamiz. Shunga bizga qiziqdi, Ramshan aka, nima ehtiyoj va nima o'zingizni bir nima turtki bo'ldi shu darsda men dars o'taman deyishlikka shu haqida aytib bersangiz. Juda ham savolingiz qiziq savol, albatta boshqalarga ham qiziq bo'lishi mumkin. O'zini biznesi bo'lsa, o'zini kelib turgan bir daromadli ishi bo'lsa, nima qilib bu yerda o'qituvchilik qilib yuribdi? Men to'g'risi bu o'qituvchilik qilishdan mazza qilyapman, to'g'risi. Ustoz Hasan aka chaqirib, ular bilan gaplashganimizda hali biznes maktabi ochilmagan, ular shunaqa loyiha ustida ishlayapmiz. Sizning fikringiz kerak, nima deysiz? Chunki bu maktabga, bu loyihaga biz faqat nazariyani o'zini biladigan mutaxassislarni chaqirmoqchi emasmiz. Shu sohani tajriba egalari, aynan biznes egalari bo'lishi kerak. Shunda o'ylaymizki, yoshlarga tajriba bilan nazariyani o'mxita qilib uyg'unlashganligi yana ham yaxshiroq natija berilsa kerak deb o'ylaymiz deganlarida men ustozi bu fikrlari to'g'risi yoqtirdim. Ustoz, menimcha juda ham to'g'ri fikrlayapsiz. Mana shu loyihaga sizga yordam berishdan men o'zim baxtli his qilgan bo'lardim. Agar mabodo meni taklif qilsangiz, men o'zimni o'qituvchi sifatida bir
sinab ko'rmoqchiman dedim. Ustoz baraka topsinlar yo'q demadilar. Menga shu narsani imkoniyatini berdilar va men hozir shu imkoniyatdan foydalanib turganimdan baxtliman. Zo'r. Ya'ni siz o'sha bilim berishga bolalarni bir kechamiz ham aytdingiz-ku, natija olayotganini ko'rsa odam bir xursand bo'lar ekan deb. Ani boshida kutuvlaringiz qanaqa edi-yu, hozir qanaqa fikrlaringiz o'zgardi? Sardosh aka. Endi boshida ochig'ini aytsam, endi bunaqa o'qituvchilik qilmaganman. Endi o'zimizlarning jamoalarga, motivatsiyalarga, boshqalarga albatta qatnashganman, chunki bolalarni to'g'ri yo'lga boshlash kerak, ilmlar bilan bo'lishish kerak, lekin aynan biznes maktabida bolalarga bir mentor sifatida chiqib, bunaqa tajribam bo'lmagan. Lekin Allohga behisob shukr, shuni bir tajriba qilib boshladik. Menimcha yomon emas. Bolalar o'zligini, fikrligini aytishyapti, o'rganishgan texnikalarini, ishxonaligida kompaniyalarda ishlatib, uni samarasini bilib yetishganda men o'zim ham ruhlanyapman. Ruhlanganimdan keyin yana ham darsga chuqurroq tayyorgarlik ko'rib, yana ham ko'proq bilim berishga harakat qilaman. Haqiqatan ham men o'rgangan bugun gruppalarda ham ko'p ko'rdim. Ya'ni haqiqatda ishlatdik. Ya'ni etilayotgan instrumentlar ishlaydigan instrumentlar ekan deganligi uchun biz xursand bo'ldikki, sababi mana Najot ta'lim bilan ham gaplashganimizni aytdikki, biz o'qituvchilarimizga gruppani berganda bilamizki, agar bizani ko'p gruppa berishimiz evaziga ularni ish to'xtab qolsa, gruppani kamaytiramiz. Ya'ni nimagaki, ular bir paytda o'zida o'rgatayotgan narsasini amalda qo'llayotgan bo'lishi ham kerak deb aytdi. Ya'ni bizda ham ekspertlarni tanlayotganda shu tomoniga asosiy e'tibor qaratamizki, ya'ni o'zi dasturdagi holatni o'zi tushib ko'rganmi rostdan? Mijoz bilan mana e'tirozlar bilan ishlash deymiz. E'tirozga o'zi javob berib ko'rganmi bir marta bo'lsa ham? Munosabat o'rnatish deymiz. O'zi mijoz bilan, yangi mijoz bilan munosabat o'rnata olganmi o'zi? Narx taqdimot deymiz. O'zi nimadir qimmat narxi eta olganmi kimgadir degan narsalarni bir ko'rib, filtr qilib tanlayapmiz. Bu qaysi tur tomonlama oson bo'lmaydi, lekin biza sifatni ko'rib turib, bu qilayotgan ishimiz o'zini oqlayotganini bir nima deydi? Mevasini ko'rib turibmiz. Ravshan aka, hazil-huzul bilan 1 soat vaqt o'tib ketib qopti. Gaplashamiz desek juda gap ko'p. Xudo xolisa, hozir kursimiz, dasturimiz davom etyapti. Mabodo qiziqqanlar bo'lsa, endi qo'shilish imkoniyati bo'lmaydi, sababi shu 1 yil, 1 oydan o'tdi. Dasturlardan yetib olish qiyin bo'lishi mumkin. Balki onlayn ko'rinishda mana ko'pchilik so'rab turibdi viloyatlardan. Ya'ni onlayn ko'rinishda ham ko'rsak bo'ladimi? Endi xudo xolisa mana bitta gruppadan keyin ikkinchi gruppalarni balki onlayn ko'rinishida ham bir test qilarmiz deb hozir Ravshan aka bilan maslahat qilib turibmiz. Sababi endi nafaqat Toshkent emas, balki viloyatdagilarga ham bir shu bilimlarni yetkazish reja qilib turibmiz. Endi muxlislarimizga bir fikrlaringiz, tavsiyalaringiz va keyin ko'rsatuvimizga aytmaysizmi Ravshan aka? Avvalambor ko'rsatuvlarga chaqirganingizlar uchun kattakon rahmat. Va bizani kuzatib turgan yoshlar, ikkilanib turgan, agar sotuvchi bo'lishimiz kerakmi, bo'lishimiz kerak emasmi deb o'ylayotgan yoshlarga bo'lsa, tavsiya qilgan bo'lardimki, bizani mana biznes maktabimizni o'zini profillarida bir saytlari bor, kirib ko'rishsin. Azgina lavhalardan bir bahramand bo'lsin, ko'rsin. Qani shu muhitda bo'lishni xohlashadimi o'zi yo'm. Yo bo'lmasam o'sha milliarderlarni, millionerlarni bir biografiyasini ochib o'qishsin. Ular o'zi qaysindan boshlashgan, nima qilishgan, o'zligi shu yo'lni agar mustahkam aniq tanlab olishadigan bo'lsa, oldimizga kelsin. Xudo xolisa biz qo'limizdan kelgancha yordam beramiz, ilmimiz yetgancha bo'lishamiz. Endi bu muhitda faqat men o'rgataman, boshqalar o'rganadi emas, biz ham ulardan o'rganamiz. Chunki men o'zim tajribam bilan bo'lsam, auditoriyada o'tirgan boshqa biznes egalari bor. Ularning ham tajribasi biz uchun asqotadi. Bu narsa katta narsa. Biz interaktiv ko'rinishda qo'yamiz. O'shaning uchun bu hamma uchun foydadan xoli bo'lmaydi, xudo xolisa. O'shaning uchun savdo sohasida ilm orttirishni niyat qilganlar bo'lsa, biznes maktabida o'ziga xos, o'ziga mos bitta ko'rinishdagi biznes dasturlaridan bahramand bo'lishligi mumkin bo'ladi. Men hammaga marhamat deb qolardim. Ravshanaka, bir Erkin Akbarov degan akamiz yaxshi savol yo'llabdilar. Assalomu alaykum. Hozirgi paytda deyaptilar, mahsulotlar sifati, narxlari bir xil. Qanaqa qilib ko'proq sotsa bo'ladi debdilar. Shunga bir fikringiz. Ha, endi hozir narxi ham bir xil, sifati ham bir xil bo'ladigan bo'lsa, aytamanki, bu narsaga birdana gapirib bo'lmaydi. Bu mahsulot o'zi nima mahsulot? Bozorda tutgan o'rni qanaqa? Raqobatchilari nima? Bozorlarda qanaqa ishtirokchilar bor? O'shalar umuman tahlil qilinadi. Tahlil natijalariga ko'ra keyin unga oldinga surish uchun texnika tanlanadi. Ana o'sha texnika uchun agar bizga byudjet kerak bo'lsa, o'sha byudjetga pul keladi, keyin bu texnika amalga oshiriladi. Ya'ni hozir bozor zichlashib ketyapti, intensivlashib ketyapti. Oldingidek emas. Oldin sizning mahsulotingiz bozorda yo'q bo'lsa, olib kirdingiz, sotdingiz, bo'ldi, pul sizniki edi. Hozir unaqa emas. Hozir hammada imkoniyat bor xitoyga chiqishga. Hammada imkoniyat bor
Türkiye'den mal alıp gelişken. Hmm. Oşanın için hemen imkaniyetler teyinleşken payıda bir adı indi kim mi ilmi kupra olsa, zor. Kim mi şu yönelişte texnikani o'zlashtirish qobiliyati yaxshi bo'lsa, o'sha odam yutib ketadi. O'shaning uchun ilmdan ayash kerak emas. Vaqtingizni har doim ilmga ishlatganingizdan siz faqat manfaatli bo'lishingizni tushunishingiz kerak. Zo'r. Ochig'i mana Erkin aka, mana siz misolingizda aytadigan bo'lsak, balki siz o'sha mahsulotni ishlab chiqaruvchisiz yoki sotuvchisizdirsiz. Mana shu ko'rsatuvni ko'rayotganingiz ham hozirgi ko'rmayotgan raqobatchingizdan farqingizni bildiradi. Ya'ni ustozlarni Husan akamni bir burun qoidasi degan bir yaxshi instrumentlari bor. Ya'ni o'sha otlar yugurayotganda hammasi teng marraga yetib kelgan bo'lar ekan, lekin yaqinlashtirib ko'rganda bitta ot ko'proq o'sha birinchi o'rinni egallaydi, sabab shu burni ozgina o'tib oldinroq ketganligi uchun. Ya'ni nima demoqchimiz? Haqiqatda narx, etiklik, mahsulot boshqa tomonlari bir xil bo'lishi mumkindir, lekin u joyda nima farqlasa bo'ladi? Balki bir xil mahsulotni boshqa segmentlarga sotsa bo'ladi. Belki bunaqa yo'li bor. Yo'q, bu ham bir xil segmentga etiklik hammamiz yosh bolalarga sotamiz. Siz u joyda Ravshan aka aytgandi. Endi o'sha sotuvchining bilimi va servis birinchi o'ringa chiqadi. Ya'ni mahsulot bir xil, mana shu odamni muomalasi uchun shu yerdan olaman. Yoki mana shu bolani bir mana bunaqa muomalasi uchun, mana bunaqa bilim uchun juda bir etiklik o'zini ishini yaxshi qoyillatadigan bo'lganligi uchun mana shunga boraman deydigan narsa kelib chiqadi. U joyda Ravshan aka ustozimiz aytganlardek, bu sohada qanchalik siz ekspertsiz, qanchalik ham mahsulotingiz bilasiz, ham sotuvchilik qobiliyatingiz bor, ham bu sohani yaxshi tushunasiz, bu sizni o'sha bir burun oldinda bo'lishingizni belgilaydi. Albatta buning uchun nafaqat biznes maktabida bilmayman, balki kitoblar orqali, shunga o'xshagan YouTube kanallar orqali tinimsiz o'zimizni ustimizda ishlab borishimiz kerak. Yo biznesda yo orqaga ketasiz, yo o'sasiz, o'rtalik yo'q, ya'ni turib turaman, dam olib turay yoki qanchadirdan keyin davom ettiraman deydigan holat yo'q. Shu ikkita qoida, yo o'sishingiz kerak, yo qulashingiz kerak. Shunga e'tibor qaratishimiz kerak. Ravshan aka, sizga kattakon rahmat. Salomat. Xudo xolasa bu boshlanishi, inshaalloh boshqa mavzularda ham bir suhbatlar qilib turamiz bu yog'iga. Sababi auditoriyaga qiziq, ko'rib, bahramand bo'lib, nafaqat bizani o'quvchilar, balki bizani o'quvchimiz bo'lishga intilayotganlar, balki umuman boshqa joydagilar ham shu bilimlardan bahramand bo'lsin degan bir rejalarimiz bor. Shuning uchun endi ko'p-ko'p siz bezovta qilib turamiz. Alloh sizni ziyoda qilsin. Sizga kattakon rahmat. Qadrli tomoshabinlar, vaqtinglarni, energiyalarni, megabaytlarni ajratganingizga rozi bo'lasizlar. Xudo xolasa yana ham bundan-da bir manfaatli ko'rsatuvlarda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Infaktordan uzoqlashmanglar. Hozircha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.